Mayli, plastmassa pulamiz ham bor. Narxi 15 ming so'mdan, sifat yaxshi. Bolalar заводной bo'ladi. Qo'nishidan chiroyli ishlangan. Vertolyotdagi bor, qo'nishlari har xil qo'nishlari bor. Chiqargan plastmas o'yinchoqlarimiz bor. Narxlari 50 ming so'mdan, robot bo'ladi unaqa. Buni sariq ranglari ham bor. Mayda moshinchalar ham bor, har xil. Moshinasi keyin bu forasi bo'ladi 30 ming so'mdan. Mayda moshinalar bor, temirli, bu ham sifat yaxshi, bu ham temirli aytgancha 20 ming so'mdan, har xil ko'rinishlari bor. Bu yoqdan 25 mingga temirli moshinalar bor. 65 mingga eshiklar ochiladi. Sifat yaxshi, ovozlarda migalkalar ham yonadi. 35 mingdan ovozlar chiqadi. 35 ming temirligi 65 ming. Buni ham migalkalar yonadi. Bu yoq tomonda shu mayda o'yinchoqlar bor, 30 mingdan, har xil texnika mashinalar 40 mingdan, traktorlar sifati yaxshi, plastmassasi ham sifati zo'r bo'ladi. Bu yoq tomonda McQueen multfilm qahramonlari, bolalar katta monster trakli bo'ladi. Usti metal, sifati yaxshi, narxi 55 ming so'm. Har xil ko'rinishlari bor. 75 mingligi ham bor, bu kattaroq ovozli bo'ladi. Sifati yaxshi bu. 125 ming bataga qo'ysa tekis yurib ketadi. Bu ham metal usti. 40 mingligi bor, 40 mingligi ham заводной metaldan ishlangan. Bu tomonda 50 ming so'mdan har xil mashinalar bor. Metal 50 ming so'm, ishlar ochiladi. Qo'li ham bor unaqa. Bolalar qo'liga mos mayda mashinalar ham olib bersangiz bo'ladi. Bu tomonda har xil qurilish texnika mashinalari bor. 45 ming so'm. Kranlar ham tepaga chiqadi. Sifat yaxshi. Bu tomonda 75 ming aylanib plastmassa ancha zaqqos bo'ladi. 55 mingga kranlarimiz ham bor. Plastmassadan ishlangan ovoz chiqadi. 60 ming so'mdan, eshiklari ham ochiladi, kapot bagaj ham ochiladi. Mashinalar 100 ming so'mdan, plastmassa velosipedlar 20 ming so'mdan, 25 ming so'mdan, 60 ming so'mdan bu mashinalarimiz, bu texnikalarimiz 60-65 ming atrof chiqadi. 20 ming so'mdan plastmassa o'rtacha pulli o'nisi bo'ladi. Bu tomondagilarimiz 35 mingmi chiqqan adashmasam. 40 ming so'mdan chiqqan ekan bular. Bu tomondagilar 65 ming so'mdan, bular 30 ming so'mdan. Bular 60 ming so'mdan, 65, bular 40 ming so'mdan. Bular sifat yaxshi. Bular 30 ming so'mdan. Bu tomonda ham mashinalarimiz bor. Bular 75, ovozlar chiqadi, sifati yaxshi. Mana boshlansa заводной bo'ladi. 25 ming anaqa samolyotlar bor. 75 ming samolyotlar, sifati yaxshi, 65 ming tanklar, ovozlar chiqadi. 55 ming so'mdan. 55 mingdan ovoz chiqadi. Bular 30 ming so'mdan, bular 20 ming so'mdan, kichkina skuterchilar 30 ming, otorsa ham shuncha sinmaydi, mahsulotlar yaxshi. Bu yerda aralash 10 ming, 15 ming atrofida har xil mayda chuchuk o'yinchoqlar bor. Bu yerda ham 25 mingga o'yinchoqlar bor. Hamma o'yinchoqlar 80 mingdan, plastmassa eshiklar ochiladi, kapot bagaj ham ochiladi. Keyin mayda mashinachalar ham bor. Bu 55 ming so'm, sabotaj 75 ming. Keyin ham qaysi bor ham bor.